Hindistan'da dostlar ben şuna kadar adamlarım var. Hindistan'da. Başlık kıynel yaptı. Eğer mamlaka lisinselerine çıkıp olsa Rusya'yı kıynel adı. Ehtiyacım. Bu Bahtiyar. Bu şuna yakıp oganma özünü şuna yürümeydi yakıp. Ha? Bunlar işlemeydi. No. 700'ye yakın odam var. Nasim Xolov sarguzashtlari davom etadi. Tez kunda. Do'stlar, men Hindistondan uylandim. Oxir qaror qildim uylanishga. Hozir sizlarga ko'rsataman. Birdan bolasi bilan oldim. Qiynalib o'tirmayin deb. Mana ostaga mana. Mana. Ha. Bu onasi mana. Onasi bu. Ha, uyalyapti. Bu mana. Mana. Muslim. Muslim baba sayyid. Ay maşallah. La ilahe illallah Muhammedun Rasulullah. Ashhadu an la Ashhadu an la Ashhadu an la Muhammedun Rasulullah. Alhamdulillah. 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 Maşallah. Muslim chota Maryam. Nima isim? Maryam? Maryam chota Maryam Dres. A, seni oting nima? Nam? Ha? Nam. Nam. Salina. Salina. Payma. Salina? Payma. Payma? Ha. A, bu Payma, bu Salima. Ha, Salina. Oy, mana Hind qizlari. Xo'p, do'stlar, aka-ukalar, charchamanglar. Ko'chada har yurganimizda priключение bor. Santar Market. Santar Marketga kelganmiz aka-ukalar, assalomu alaykum. Aka-ukalar, bu katta bozor. Qayerda? Chisti inastran. Krishnaga sig'inadi do'stlar. Rock and roll bo'lib ketgan. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Krishna Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Avucuna çıktı. Avucuna çıktı. Xullas do'stlar, bu bozor juda katta, juda katta bozor ekan. Bu narsani bu yerda topasiz. Arzon 100 rupiya, 200 rupiya, 300 rupiya. Vo, vo. Xullas katta qo'ylarlarni qaraysiz-ku. Aha. Betta, oho. 100 rupiya, 1 rupiyadan boshlaydi. 1 rupiyadan bu magazinga? Ha. Voy. Bu videoni bu videoni ko'rgan xotin-qizlar bor, sochini yulyapti, joriga 1 rupiya. 1 rupiya, men sizlarga aytay, 100 rupiya o'zimizda 12 ming so'm. 12 ming so'm. 12 ming so'mni endi 100 ga bo'lsalaring necha? Qo'shmaytiring. 1 so'mdan chiqaptimi? Ha, 1 so'm bu. 1 so'm. O'zbek so'miga 10 so'mmi shunday? Xullas, aka-ukalar. Podarka olish uchun shu yerda keling, bitta arzon sotadi hamma narsani. Podarka olishmi? Sarilar, hamma narsa bitta arzon. Arzon, ha? Panjabi, sari, hamma narsa. Hamma narsa arzon ekan. Arzon, arzon. Voy. Bugun men Baxtiyorga operatorlik qilaman, ha? Baxtiyor. Voy, juda mosh qolganman. Ha? Ovoz chiqmang ozroq, ozroq. Qani kepkalar, kepka. Kepka, ketib qolamiz. Kepka kerak bizlarga. Xullas, Hindistonga yurgan odamlar, ishoninglar, umuman zerikmaysizlar. Har doim talpa. Kayfini olish uchun kayflik odam bo'lish kerak. Ha. Kayfini kerak. Dardlarni tomonda qo'yish kerak. Balinsani ishini balinsa bilan hal qilish kerak. Tashqarida chiqsin, kulib tursin. Dard hammada bo'ladi, problem hammaga bo'ladi, kasallik hammaga bor. Siqilib ketmang. Narsa yozilgan bo'lsa shu bo'ladi. Shunday, shunday. Mazza qilib yuring. Kepka, kepka, keting ichkarida kiramiz. Qayerga ichkari? Ichkari qayer? Hozir yarim bir marketdan ketmagansiz. Ha, hola endi kirdik te marketga. Vo. 1 rupiyadan boshlanadi. 2da bolishni olamiz, sotdan ketib mashinada uchun. Mashina bo'ladi. O'tirish uchun va biron kompyuter boshingizda. Bolish nima kerak? Ajoyib yerga keldik. Yana. Belar ham bozor, ha? Bozor, bozor, to'lli bozor. To'lli bozor. Mana ko'rasiz, yirotda narsa oladi. Men sadda qarab o'tirganman, qachon 6:30 bo'ladi. Bugun o'z shaxlatamiz o'z sizga. Yani vaqtida 6:40 ro'zani ochadi. 6:40. Ha. Qayerga keng qani mashina ko'raylik qani mana shu yerda.